Ochko'z jo'jacha. Ochko'zroq bir jo'jacha tinim bilmay o'lja yer. Qorinchasini silab, onasiga shunday der: "Bo'lsa qurt yo qumursqa, yamlamasdan yutardim. O'lja mazasin totib, so'ng miriqib yotardim. Osh bo'lsa, ish bo'lmasa, mehnatdan qo'l tolmasa, yursam arang va sekin, taomlar bo'lsa tekin." Ochko'z tanbal jo'jaga ona nazar tashladi. Birozgina o'ylanib, so'ng so'zini boshladi: "Quloq tutgin men tomon. Tanballik juda yomon. Mehnatni qilgin odat, mehnat berar saodat."